O'shanda ochaman. O'sha qaysi payt ayollik nafosatini ochib gaplashib o'tirasiz? Hech ham hech narsani o'ylamay, hamma joyim joy-joyida bo'lib, oldimda inson, поддержка qiladigan inson paydo bo'lganda bo'ldi, tinch hamma narsa deb bir narsani orzu qilib yoki harakat qilib yoki anaqa narsa bo'lmagan narsani o'ylamaganimda o'shanda his qilaman. O'shanda ayollik nafosatini ochib, Ha, ungacha yo'q, chunki ham o'zim ayolman ichimda, ham tashimdan erkakman. O'zingizga o'zingiz поддержка. Ha, qachonki menga поддержка inson bo'lganda. Asal. Chunki ko'pchilik psixologlar aytadi, ayol kishi bo'lishga harakat qilinglar. Lekin Majbur qilib точка ga urdingizda. Vaqt bor deysizda ham. Keladi lekin. Albatta. Shu inson ham keladi. Keladi.